Barchaga salom, efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Sochlari uzun chiroyli qiz ekan, oyog'im ham naqa ekan desa, o'zim yerdim-da. U paytda sovchilar uygacha yetib kelmasdi. Yigitlar yoqtirsa, oylari yoqtirmasdi, oylari yoqtirib kelin qilaman deb ketsa, o'g'illari shu qizga uylanamanmi degan narsalar bo'lganda, 2010-yil notanish nomer telefon qilyapti. Qarasam yaxshi, chiroyli ovoz. Asli tanimayman. Masdan gapirishga gapim yo'q, men sizni tanimasam, tanishamiz-da dedilar. Gaplashib muloqot qilib ketdik. 2012-yil to'yimiz bo'ldi. Oq ko'ylak kiyib, hamma qatori kelin bo'ldim. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat, assalomu alaykum. Bugun siz o'z hikoyangiz bilan bo'lishmoqchisiz. Bejiz emas. Hayotda harakat qilsangiz, kurashsangiz, niyatingizga, maqsadingizga o'zi yetkazar ekan. Keling, barchasini bir boshdan boshlasak. Maktabga chiqqanimda sezganman, 7 yoshimizda kichkina bo'lamiz, ahamiyat bermaymiz. Maktabga chiqqanimga xursandman, hamma bilan o'rtoqlarim bor deb. Boshqalarga razm solib qarasam, ulardan farqi bor ekan. Meni yurishimda farqim bor. Jismoniy tarbiyalarga chiqqanda ham yugurishlarda qolib ketardim. Oyog'imda ham og'riq bo'lar ekan, qanaqadir tezligim yo'q edi-da. Men juda sekin qolib ketaverardim-da. Kichkina bo'lganman, qatimda nima bo'layotganini tushunmaganman, sezmaganman. Shu juda yaxshi yugura olmayman, mandirdim. Keyin shu tizza qismida suyak o'sib chiqqan bo'lgan. O'sha paytda yong'oqdan ham kattaroq edi, men bu yerdagisi ayniqsa. Nima bu deb o'rtoqlarim so'rasa uyalardim. Ota-onangizga ko'rsatganingiz nima deyishgan? Qaraq berayotgani yo'q, og'riyotgan bo'lmasa, yuribsan-ku, nolamagin deyishardi-da. Doktorga olib borsak, nimadir yomon narsa chiqib qoladimi, jarrohlik amaliyot qildirsa ertaga nogiron bo'lib qoladimi, qiz bola deb qo'rqishganda, o'tib ketadi. Mana shundoqligicha yursa ham yaxshi, mayli, endi shunaqa ekan bu. Diagnozimni ham bilishmagan ular. Hech narsa qilmaydi, yuribdi bo'ldi shu. Sog'lom hisoblanganda ular uchun bu narsa. Lekin sinfdoshlarim yaxshi edi. Hech menga yuzimga solmagan. Prosta kichkinaligimizda nima bu deb so'raganda men xijolat bo'lardim. Har doim birdek, hech qachon bilan kamchiligi bordek ko'rishmasdi. Axir inoq maktabni bitirdik. Siz oddiy maktabga borgansiz. Ha, maktabda yaxshi o'qiganman, 5 bahoga o'qirdim, harakat qilardim. O'qituvchi bo'lishni xohlagansiz. Ha, o'qituvchi bo'lishni xohlagandim. Maktabni bitirganman 2001-yil 11-sinfni. Toshkentga pedagogikaga o'qishga kiraman deganman, Nizomiyga. Yubormaganlar. Qandoq qatnaysan? Chunki men o'zimiz uyimiz maktabdan boshqa joyga bormagan odamman. Sartaroshlikka o'qiganman, shu kurslarga o'qib yurganman shunda ham. Yurganimda shu zavodga ishga kirmaysan deb qo'ygan. Yonimizda O'zkimyo sanoati, hozir Maksam Chirchik bo'ldi. O'sha zavodga ishga kirgizib qo'yishgan. Ishimni ham eplab ketganman, lekin dasmenda ishda ishlab. Ishingiz nimadan iborat edi? Biz plastmassaviy nimalar chiqarardik? Gul tuvaklari, tarelkalari, krishkalar, mana bankani o'ziga. Shunaqalar ishlab chiqarardik. Ya'ni o'tirib ishlaydigan ish. O'tirib ham, turib ham juda narsalarni solib, o'zimga qiziq edi. Yo'q narsadan bir narsa yaratish. Qiynalmasmidingiz? Yo'q. Oylik olganmanmi, qo'limga pul tushgandan keyin o'zimni tuzatishga harakat qilganman. Lecheniya qildiraman endi, o'zimni qarataman. Ota-onam qarshilik qilishgan, borma degan. Doktor bilan gaplashsam, shunday narkoz beriladi, olib tashaladi, bo'ldi deganda 19 yoshman. Mo'jizadek tuyulganda, men orzuyimga o'sha erishadiganday tuyulib borganman. Onam rahmatli shunday aytganlar, oddiy tirnog'ing ko'chib ketsa qanaqa qiynalasan, qo'lingga zirab chiqarsa qanaqa og'riq bo'lsa, operatsiyaga ketvasan, bolam, o'yla deganlarda, quloq solmadim shunda. Ota-onangiz jarrohlik amaliyotini qilishni istashmaganligining ham sababi siz yolg'iz qizsiz, kenja farzandsiz, qo'rqishgan. Qo'rqishgan, shu nimadir bo'lib qolishidan qo'rqishgan, aynan shu narsa bo'ldi-da. Ular aniq bilishgan, shu operatsiya deyishim mumkin deb. Chunki suyak o'sgan bo'lganda oyog'imda. Suyaklar o'sgan bo'lgan. Ekzostoz deylar ekan u nimadanligini doktorlar endi bir xil qanaqadir geniylarda bo'lgan bo'lishi mumkin deydi. O'tgan bo'lish. Chunki ikkita akam ham yaxshilar-da. Menda bor. 2003-yil o'zimizda qildirganman Chirchiqda. Operatsiya bo'ldim. Lekin operatsiya muvaffaqiyatli bo'lmadi. Suyakni olib tashlashdi, lekin nerv shikastlanib qoldi. Barmog'i bu ko'tariladi, bu ko'tarilmaydi. Men bittagi nerv shikastlanib qolgan. O'shani hisobiga ko'tarilmaydigan bo'lib qoldi. Birinchidan qo'ltiqtayoqda chiqib keldim. Uyga kirib oldim, mashinada olib kelishdi. Onam rosa yig'ladilar shunda. Masaga aytdim, qildirmagin bolam, quloq solmading deb. To'g'ri yotib qo'yganman. Keyin ham qaraganlar. O'zim uchun mustaqil harakatlana olmasdim-da. Ovqat, hamma ehtiyojim ularda edi-da, lekin juda ham o'zim xijolat bo'lardim. Shunda yotganimda o'yladim-da, o'zini ehtiyojini o'zi bajara olgan insondan baxtli odam yo'q ekan dedim. O'zingiz choyingizni o'zingiz ola olsangiz, o'zingiz ovqatingizni o'zingiz qila olsangiz, o'zingizga o'zingiz mustaqil sog'lomsiz, qolgan muammo emas-da. Mana shu jarrohlik amaliyotidan so'ng ilk bor oyoqqa turgan kuningizni eslaysizmi? Ha, qo'ltiqtayoqda turganman. Qo'ltiqtayoq bilan yurasan deganda, yig'laganman-da, afsuslanganman ota-onamning gapiga kirmaganimga.
endi 19-20 yosh bo'lganman. Qanaqadir sovchilar keladigan payt, nima deydi, yuragingiz uyg'ongan payt bo'ladi, qanaqadir kelin bo'lishga. Operatsiya qildirmasdan oldin sovchilar kelgandi. Yo'q, men hali yoshman-ku, ozgina yuring deb ularga rad berib, keyin operatsiya qildirganimdan keyin o'sha paytda shunga tegib ketsam bo'lmasmi, hozir bola chaqali bo'lib o'tirardim deganman. Keyinchalik, misol uchun mutaxassislar sizga aytganmi? O'zingni ayblama. Baribir ertami kechmi shu jarrohlik amaliyotini qilishga to'g'ri kelar edi. Ha, qildirish kerak ekan, chunki u qaysidir nervi siqib qo'ysa, baribir shunaqa bo'lib qolishi mumkin ekanda. Chunki u suyak men o'sgan sari kattalashib ketyapti-da. Doktorga borsak, o'sha operatsiya qilganga lecheniya yozdi, davolanish bo'lmadi. Keyin qaratishimiz kerak deb ikkita akam travmatologiyaga olib borishdi. Travmatologiyaga olib borganda ko'rishdida, aytishdi, agar bizga kelganinglarda yaxshi tekshiruvdan o'tib, keyin qilganimizda bunaqa bo'lmasdi. Sal shoshibsizlar dedim. Neyroxirurgiyaga borsanglar, balkim o'sha shikastlanganini davolasa bo'lar deb maslahat berishdi. Neyroxirurgiyaga olib borishdi. U yerda yana bitta operatsiya o'tkazdim. Unda ham bo'lmadi. Nerv o'lib bo'lgan ekan. 3-marta davolash bo'lmasa, agar bu operatsiya ham samarasiz bo'lsa, tovondan operatsiya qilamiz hech nima ko'rmadim. Ishga qaytish imkoni bo'lmadi. Bo'lmadi, chunki ishimiz ancha uzoqdan ancha yurib borish kerak edi. Men o'zimga o'sha ishonmadim. Hamutga borib ishlash kerak. U orada onam yotiqlik kasal bo'lib qoldilar. Onam bilan uyda o'tira qolaman dedim. Mana shu payt oila qurish xayolingizga ham kelmagan. Bo'ldi, men dedim, bundan buyog'iga to'ylarga borsak ham, ana u qizlar bilan gaplashib, yigitlar masalan kim bilandir tanishib ketishardi, boshqa qilardi. Men baribir chetda qolib ketardim-da. Shu narsalar o'zim o'ksinardim. O'zim kamchiligimdan qo'rqardim. Ana nima deb o'ylaydi, bu nima deb o'ylaydi yoki bir xil gapirsa ham o'shanga siqilib yurardim-da. Meni mana bunaqa deb sochim uzun bo'lardi, u paytlar sochlari uzun chiroyli qiz ekan, oyog'im mana bunaqa ekan desa, o'zim yerdim-da. Turmushga chiqmayman deb o'yladim. Bo'ldi, men sog'lig'im tiklanmadi. Men endi kelin bo'la olmayman, xizmatini qila olmayman, xohlamayman ham dedim. U paytda sovchilar uygacha yetib kelmasdi. Yigitlar yoqtirsa, oylari yoqtirmasdi, oylari yoqtirib kelin qilaman deb ketsa, o'g'illari shu qizga uylanamanmi degan narsalar bo'lganda, o'shalardan ham o'sha tushkunlikka tushdimda, men turmushga chiqmayman, faqat shu ishlayman, jiyanlarim bilan o'ynaman, bo'ldi, hayotim shu men. Onam rahmatli bilan u paytda gaplashib o'tirardik. Onam meni chiqarardilar o'sha nimalardan. Motivatsiya berib, yaxshi bo'ladi, siqilma, yaxshi bo'lib ketasan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bolnitsalarda yotardim, lecheniya olgani. U yerda ham yonimdagilar aytardi, "Voy, siqilma, san shundoq akalaring bor ekan, kuniga xabar olishadi sendan. Hali sen oyoqqa turib ketasan, hali yurib ketasan, qancha joylarni kezasan" deb. Ishonmasdim o'sha paytda, to'g'risi. Jiyanlarim bordi, akam bolalari. O'sha jiyanlarimga mehrimni berdim, bor mehrimni. Undan keyin shu onam o'tib qoldilar 2005-yil. Unda menga katta zarba bo'ldi. Onamdan keyin qiynaldim. O'sha yolg'izlanib qoldim-da, kasalligim, onam yo'qotishim. Ammo kunlardan birida qo'ng'iroq bo'ldi. Qo'ng'iroq bo'ldi. Shadashib tushib qolib. Men unda ishlardim. Do'konga meni ishga olishgan. Ularga umrim oxirigacha minnatdor bo'lib, ular meni hayotim o'zgarib ketishiga sababchi bo'lgan. Amakim o'g'illari Ziyod aka, Asiba kerak ular ayollari. Sotuvchi qilib olishgan. Ha, onamni yig'inlarida kiyib yurganda bu qiz tushkunlikka tushib qopti deyishdi. Buni chiqarish kerak, bu uydan chiqarish kerak. Nima hunar o'rganadimi, nima qiladi o'rganadi. Chaqirishgan, borganman. Nimaga qiziqasiz dedilar. Kompyutermi, tikuvchilikmi, pishiriqmi, kompyuter deganman. O'qitishdi o'zligi keyin magazin ochishdi. Menga o'sha yerda o'sha kompyuter narsalari bo'yicha savdo qiladigan do'kon ochib, menga o'sha yerda savdoga qo'yib qo'yishdi, sotuvchi qilib. Undan keyin katta do'konlari bordi, bitaviy texnika. O'tga olishdi meni, ko'rishda harakat qilyapman, ishlayapman, eplay olaman. Adam rahmatlikka aytishgan ekan, uni ko'chaga chiqaraylik, o'ziga munosib kimdir topilar, bu uyda o'tiraversa turmushga chiqish kerak deb. Shu haqiqatdan ham o'sha qo'ng'iroq bo'lib 2010-yil notanish nomer telefon qilyapti. Endi men ko'tardim telefonni. Kimsiz desam, Xumorani yigitiman dedilar. Men Xumorani tanimayman dedim. Telefonni qo'yib qo'ydim. Qarasam yaxshi chiroyli ovoz. Asli tanimayman Xumorani. So'z bog'lanmasi bo'ldi-da. Men Xumorani yigitiman dedim. Keyin yana telefon qildim. Gaplashgim keldi-da endi. Nimaga qo'yib qo'yasiz siz telefonni? Dedi. Nimaga qo'ymayman, sen gaplashmaysizmi? Hatto men bilan gaplashishga gapim yo'q, men sizni tanimasam, tanishamiz-da dedilar.
nima man qayergadir tanishaman deb e'lon beribmanmi dedim. Urishib tashladim. Qattiq gapirib tashladilar. Ustimdan kuldi. Bir xil joylarda jahl qildim. Uyimga yetib borgunimcha qo'ymadilar, telefon qilib qo'yib qo'ysam qilaveradilar, qo'yib qo'ysam qilaveradilar. Qanaqa odam ekan bu dedim. Bo'ldi, uyimga kelaman, telefonni o'chirdim, kirib ketdim. Telefonni qo'yib qo'ydilar, keyin o'zimni ishim bilan ovora bo'ldim. Ertasi kuni keyin ishda o'tiribman, o'yladim. Men bilan dedim, xafa qilib qo'ydim deb ertalab SMS yozdim. Kecha sizni xafa qilib qo'yuvdim, meni kechiring dedi. Raqamlar turibdi. Men ularga qo'ng'iroq qildim. Men uzr so'radingiz mendan buni. Kecha gaplashdingiz, men bu nomerga telefon qilmaganman dedilar. Taqdir ekanda, boshqa nomerga qilib menga operatsiya bo'lgan nomer ekan. Gaplashib muloqot qilib ketdik. Telefon orqali qancha vaqt gaplashib yurdingiz? 2 kun gaplashdim, 3-kun ko'rishdim. Bu bola jonga tegdi deb chiqqanman uchrashuvga. To'g'risi, men u paytda o'zimga anaqam tiklavaganman, o'zimga bering bo'lganman, ishim bor. Oilam bor, masalan, yaqinlarimda, jiyanlarim, akalarim, otam bor edilar. Onam rahmatli bo'lib ketgan bo'lsalar ham. Jahl bilan chiqqansiz. Ha, menga hech kim hech kerak emas. Tushuntirib qo'yib bu bolaga. O'zi shundoq ko'rsa ham ketadi aynib dedim-da. Qo'yni nima qiladi? Uylanmaydi menga baribir dedim-da. Chirchiq shahrida markaziy bozor oldida telefonli budka bo'lardi. Chirchiqqa chaqirdim. Zoran kelyapti, oyog'ini tashlab oqsoqlanib kelyapti. Men bu insonni ko'rganimda kamchilik bilmadim. Ichimdan ovoz keldi. Shu meni ayolim, shu meni tanlagan inson, farzandlarim onasi. Ularni ko'rsam, bular ozgina chuqurlikka tushib qolgan inson ekanlar-da. Birinchi turmushlaridan ajrashgan. 2006-yil Toshkent viloyati Barashqo'rg'onda to'yni ko'p qolganman. Tanishganmiz, muloqot qilganmiz. 5 oyda to'y bo'lib ketgan. 1,5 yil turmushimiz bo'ldi. Xatti-harakatlarim o'zi qolipiga tushmadi, munosabatlarimiz tobora yaxshilanish o'rniga yomonlashib ketdi, ajrashib ketdik. Gaplashing, men bilan telefoningizni o'chirmang, gaplashaylik deganlarga mayli dedim. Shu tushkunlikka tushgan odamga sal dalda bo'lsam, mendan nima ketyapti dedim. Boshqa hech kim bilan gaplashmasdim, boshqa hech kim ham yo'q edi. Keyin yoqtirib qopdilar, gaplashib ketdik shu bilan. Sevdim, ko'zimga ko'rinmadi kasalliklar. Bo'lajak turmush o'rtog'ingiz to'y haqida gap ochganida bu jiddiy taklif ekanligini tushunganmisiz? Yo'q, bo'lishi mumkin emas narsa deb o'ylardim. Men turmush qurmaganman, siz turmush qurib ajrashgansiz, menga to'y qilib siz olib keta olmaysiz, uyingizdagilar rozi bo'lmaydi baribir dedim. Qo'ying, biza bu to'g'ri kelmaymiz baribir. Chunki yaqinlari qarshi bo'lgan. Yaqinlari ham qarshi bo'lgani haqiqatda. Endi bu tabiiy narsa, to'g'ri tushunsa bo'ladi uni. Ularni ayblamayman. Bir marta to'y qilgan nima ota-onang yana xarajat qilib, yana nogiron bo'lgan qizni oq ko'yni olib berib to'y qilishiga, sarpa suruv qilishiga meni ko'zim yetmasdi-da. To'y bo'lgan taqdirda ham yashab ketishimga ham o'zim nima qilganman-da. Shubhada bo'lganman-da yerda. Yo'qda ular qabul qilish qanaqa bo'ladi? Mayli olib berishi mumkin bir kunlik to'y qilib, yo'qda yashab ketish qanaqa bo'ladi? Ular qanaqa qabul qiladi? Men eplay olmaymanmi kelinligi deb shu narsalar ham bo'lgan. To'g'ri, hamma ishni bilardim. Endi hamma nima deydi? Sog'lomlardan ham ko'rardim, qaynonalari kamchilik topib, kelishmovchilik bo'lib, oddiy ishlardan, boshqadan, uy ro'zg'or ishlaridan janjal chiqib, ajrimlarni ham ko'rib yurardim-da. Shuning uchun har narsani o'ylayverardim. Juda ko'p o'ylanardim. Qolaversa, yaqinlaringiz ham qarshi bo'lishgan. Ular xohlashmagan meni qiynalishimni, ertaga qiynalasan, kelin bo'lish oson emas deb. Baxtli bo'lishimni xohlashgan. Endi senga domda bo'lsa, bitta o'g'il bo'lsa yoki faqat o'zi yashasa, shunaqa sharoitda yashasang, sen shunaqa inson bo'lsa, turmushga chiqsang bo'ladi-dir. Lekin qaynota-qaynonani xizmatini qilib, hovlida yashash senga to'g'ri kelmaydi. O'zingni o'ylasang-chi deyishardi, shu tomonlama. Endi bular yoqtirib qolgan ekanlar, keyin aytishlari bo'yicha shu birinchi ovozim yoqib qolgan ekan telefonda bularga. Ovozingiz yoqdi, kim ekan bu ko'ring dedim dedilar-da. Keyin o'zingizni ham ko'rdim deydi. Bilmadim deydi, menga boshqacha anaqa qildingiz, beg'ubor bo'lib tuyuldingiz deydi, shu deydi. Shu tomoningiz yoqib qolib deydi. Qo'yvargim kelmadi. Hozir aytadilar, shu men ko'zim yetgan, shu siz bilan hayotim bo'lib ketishiga deyiladi. 2012-yil to'yimiz bo'ldi. Oq ko'ylak kiyib, hamma qatori kelin bo'ldim. Oylari uyda qilamiz, hovlida dedilar-da. 5-6 mehmon chaqiramiz deb plan shunaqa bo'lgan rejalari. Borsam, opalari harakat qilishib, ana kafeda chiroyli joy qilib qo'yishib kutmagandim to'g'risi. Mayli dedim, faqat el yurt bilsa bo'ldi dedim. Chunki men o'zi 29 yosh edimda. Oq ko'ylak bilan chiroyli bo'lib chiqib ketishim kerak deganman. Lekin to'y rosa chiroyli bo'ldi. Mahallada ishlaganingizdan keyin mahallani fuqarolarini hammasi sizni oilangiz bo'lib qolar ekanda, yaxshi kuniga sherik bo'lar ekansiz. Bu sharoitda
shunaqa kelishgan yaxshi insonga turmushga chiqqanlaridan men albatta juda xursand bo'lganman. Xuddi o'zimni farzandim turmushga chiqqanday xursand bo'lganman. Qo'rqqanim o'sha oilada chiroyli hayot kechirib ketisharmikin. Men noyabr oyida kelin bo'lganim uchun unaqa hovli supir-sitir bo'lmadi. Qor yog'ib ketdi baxtimga. Lekin ertalabda turib soat 5 da zavtrak tayyorlab, yig'ib terib, chirchiqqa ishga kelardim. Ishdan bo'shamadim. Ishimni yaxshi ko'rardim. Ishlab yurdim, sigaretga chiqqunimcha. Lekin ularni ko'nglini topoldim deb o'ylayman, harakat qildim. Qiyin bo'ldi, lekin oyog'imda og'riqlar bo'lardi, chidirdim. Chunki umidim uzgan odam edim-da turmushga chiqishdan. O'sha uchun ham chidirdim-da, xursand bo'lib o'zim uchun. Oila qurdim men ham deb. Ishladim ham, keyin orada 2 oy, to'ydan 2 oy o'tib ishga chiqdim. Gazalkentdan Chirchiqqa qatnab ishlardim. 1,5 yil o'tib homilador bo'ldim. Kutdik-da 1,5 yil. Ancha kutdik. Unda ham tushkunliklar bo'lgan 1,5 yil orasida. Hali doktorlarga ko'rinsak, bularda kasallik deyishardi. Bir xilda manda kasallik chiqarardi ekanamiz, yig'lardik. Kech topishsak ham endi farzandiga ham bo'lamaymiz deb. Lekin mana nasib qilgan ekan. Keyin homilador bo'lganim rosa xursand bo'ldilar. Homiladorligim sal qiyin kechdi. Vrachlar hammasi qo'rqishardi meni farzand ko'rishimdan. Chunki yoshingiz o'tib qolgan ekan dedi. 31 yosh edim o paytda. Sahnanga tushganimda oyog'ingizda kamchiligingiz bor, kesirva qilamiz deyishdi. Men o'sha shuncha operatsiyalar bo'lgan, hozir yana men operatsiya bo'lamanmi dedim. Kesirvasiz dunyoga keltirdim qizalog'im. 37 yoshimda birinchi marta ota bo'ldim. Xursand bo'ldim, yig'ladim. Suhbatimizga Dilshod aka qo'shildilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Dilshod aka, suhbatimiz avvalida mana tingladik, tasodifiy qo'ng'iroq bo'lgan. Kimni so'raganlar? Xumorani yigitimanman deganlar. Xumori kim endi? Xumora. Rosa so'rab javob ola olmadim shunga. Boshqa so'raganmisiz? Yo'q. Boshqa raqamga yo'nalish bo'yicha ketishganda, o'zi boshqa raqamga qo'ng'iroq qilganman, yo'naltirish bu yoq tomonga bo'lgan o'sha paytda. Va xayolga kelgan qizning ismini aytib, xayoliga qarasam yaxshi, chiroyli ovoz sohibasi, shunaqa darajada. Endi hozir so'ramayapsiz kimligini. Javob topa olmadik. Baribir topa. Mana javobini oldik. Keling yana hikoyangizni tinglasak. 2018-yil meni sog'lig'im yaxshi bo'lmay qoldi. 3 yosh qizim bilan qiynalib qoldim ancha-da. Ishlarga ulgurmadim. Oyog'im og'rib, yotadigan darajada bo'lib qoldim. Sharoit qilib bersam, kelin baribir bu yerda yota olmaydi. Xijolat bo'lasiz. O'shaning uchun uyimga keldim. Men adam o'tib ketgandilar. Akalarim bilan, jiyanlarim, shu kelinlarim bilan birgalikda shu yerda bo'ldim. Davolanib, oyoqqa turgunimcha 5-6 oy o'tib ketdi. Chunki bolam kichkina edi. Bolamga ham qaraydigan odam kerak edi. Shuning uchun jiyanlarim bordi, bu yerda qarashishardi. Keyin men bularga aytdim, men qayta olmayman. Menimcha yaxshi bo'lmaydi oyog'im dedim. Yurolmay qolishim mumkin dedim. Qo'ying ajrashaylik dedim. Mashqgacha ekan hayotimiz. Qizingizni ko'rib turasiz dedim. Men endi oldingidek bo'lolmayman dedim. Yo'q dedilar. Men sen bilan yashayman. Qayerda bo'lsa ham sen bilan yashayman dedilar. Mana qor yomg'irli kunlarda juda ham bilinadi bu. Ozgina mazasi bo'lmadi. O'shanda tushkunlikka tushib qoldi. Doktorlarga bordi. Birga yurdim. Operatsiya deyishdi. Operatsiya qilishgacha bordik, lekin qo'rqaman. Ertangi hayotimga qanaqa ta'sir qiladi deb ozgina tushkunlikka tushib qoldi. U juda murakkab operatsiya. Men qo'rqdim. Buksada protez qo'yish kerak bo'lgan amaliyot jarrohligiga menga mahalla ham pul o'tkazib berdi. Minzdravdan orderlar berishdi, lekin men o'zim qo'rqdim. Chunki ota-onam tushimga kirib juda bezovta bo'lishdi. O'zimni ichimda ham men noshukrlik qilyapmanmi ham deb o'yladim. Lekin to'g'ri, meditsina rivojlangan, ko'ryapman. Qildirganlarni ham qo'rqdim baribir. Mendagi qo'rqinch lecheniyamni vaqtida olib yuraman. O'zim travmatolog vrachim, maslahatchi Doniyor aka borlar, juda yaxshi insonlar. Yaxshi dorilar yozadilar-da. Olsam o'sha ancha yaxshi bo'lib 5-6 oyga ancha yurib, mashinaga moy quyganday bo'laman-da. Agar oilada o'zaro ishonch va hamjihatlik bo'lsa, har qanday qiyinchiliklarni birgalikda yengib o'tish mumkin. Bular tushkunlikka tushib qolsalar, men dalda beraman. Men tushib qolsam, siqilib qolsam, onasi men borman-ku deydilar. Shuni o'zi menga kuch beradi. Qayg'u, g'am, iztirobga cho'kkan vaqtingizni o'zida yoningizda dalda bo'luvchi, sizni qo'llab-quvvatlovchi insonlar bo'lmasa, jarlikka qulab ketasiz. Lekin yoningizda shu ko'nglingizni ko'taradigan, ko'ngilga bir malham beruvchi bir omillar darajasidagi so'z yoki qo'llab-quvvatlashadigan tushuncha bo'lsa,
inson albatta o'zini ma'lum bir darajadagi cho'qqiga chiqmasa ham o'sha cho'qqiga chiqishga bir maqsad topiladi demoqchiman. Sizni sohangizdan ketmoqchi bo'lganman, jurnalist sohasi. Kamalak radio stansiyasida yoshlar radio kanali ochilganda, o'sha paytda oddiy bir telefon qo'ng'irog'i bo'lgandan keyin men 1,5 yil shu yerga qatnab yurganman. O'sha studiyani o'zida so'zlik, mana gaplashish ohangi qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, o'sha narsalarni ko'rganman, lekin orzuyimga erishmagan bo'lsam ham ko'rsatuvingizda ishtirok etish ham bu qaysidir tomonlama baxtda. Qizimiz shu bittagina bo'lgani uchun e'tiborimiz juda ko'p qizimizga. Adasi endi kuni bo'yi ishda bo'ladilar, asosan o'zim maktabga olib boraman, maktabda olib kelaman, raqs maktabiga olib boraman. Mani hobbim raqsga tushish. Erkinlikni his qilaman. Men shu vaqtgacha 15 ta raqs o'rgandim. Maktabda tadbirlarda ham har doim qatnashib turaman. Erishmagan orzularimni qizimda ko'ryapman hozir. Bundan keyin ham o'sha o'zini san'at sohasiga ko'maklashib, yordamlashib, o'sha sohani eplab ketishiga yordam beraman. Siqilganda bir xil davleniyam ham chiqadigan bo'lganda, shu davleniya ham chiqsa ham siqilib qolaman. Qizim atrofimda Parvona, dori olib kelgan boshqaga qarab turib o'ylab qolaman degan. Qizim nima qiladi, menga nimadir bo'lsa, to'g'ri akalarim bor, tashlab qo'yishmaydi. Qo'rqinch bo'ladi. Chunki o'zim 22 yoshimda onasiz qolib, qanaqa bo'lishini bilaman-da. Onasizlik. O'shanga qizimni ko'p o'ylayman. Kasal bo'lsam juda ko'p o'ylayman. Mana shu turmush o'rtog'ining ko'magi bilan ikkalarigisi yengib o'tishyapti hamma narsani, qiyinchilikni. Birinikini biri to'ldirib ketishyapti. orasida juda kuchli sevgi bor, bir-birini hurmat qilishi bor, bir-biriga suyanchiq bo'lib yashashligi bor. Hamma taraflama maqtasa arziydigan. Maktab paytidagi rejalar asta-sekin amalga oshmoqda. Hozir talabasiz. Ha. 3-bosqichdasiz. Chirchiq davlat pedagogika universitetida. Milliy g'oya, ma'naviyat va huquq asoslari fakultetida 3-kursman. 2 yildan keyin bitiramiz, xudo xolasa diplom olamiz. 22 yil oldin orzu qilgandim. Ustozlarim ham ko'rganda aytishardi, sani biliming ketyapti bekorga, sen kirmading o'qishga derdi. Qayerga kiraman? Toshkentga hozir bola bilan Toshkentga o'qishga boramanmi, kontrakt to'laymanmi dedim. Kim turtki berdi? Bu prezidentimizning qarori. Bizga nogironlarga e'tibor qilib, grant asosida qanaqadir balamizni yig'sak, kontrakt to'lamasdan o'qish imkonini berdi. O'sha narsani eshitgandan keyin tinchligim buzildi. Nima qilsamikin topshiring siz dedi. Sizga kvota bor. Men hech bo'lmasa abituriyent bo'laman-ku. His qilib ko'raman abituriyentligiga. Orzu qilganman 22 yil oldin. O'zim abituriyent bo'laman deb xursand bo'lganimdan borgan joyimda balim ham to'g'ri kelib, talabalikka qabul qilindingiz degan narsa chiqqanda sizdan ko'ra baxtli inson bo'lmagan. Men yig'lab o'rganman va tavba talaba bo'ldim. Agar chin dildan niyat qilsa, vaqt soat kelib albatta amalga bo'lar oshadi. ekan. Ha, ertami, kechmi, lekin o'zini vaqt soati bo'lar ekanda. Odam o'sha tushkunlikka tushish kerak emas ekan. Men bo'lmaydi endi deyish kerak emas ekan. Niyat qilaverish kerak ekan. Hammaning vaqti har xil bo'lar ekan. Barcha ko'zlagan rejalaringiz amalga oshishini chin dildan tilab qolamiz va maqsadlaringizga erishishingizga ishonchimiz komil. Chunki birgalikda hamma narsani uddalash mumkin. Ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Ertaga yana shu vaqtda yana uchrashguncha oqshomingiz xayrli bo'lsin.